2 sotikli kottejni proyekti o'zgartirilganini ko'rganmisizlar? Unda ko'rmagan bo'lsanglar birgalikda ko'ramiz. Kirish xotimiz ko'rib turibsizlar. Kirgandan o'ng qo'l va chap qo'l tarafimizda spalniyalarimiz joylashgan. Umumiy xonalarning soni 3 ta bo'ladi, lekin egalari 4 ta xonaga aylantirilgan. Bilasizlar, bu o'ng qo'l, chap qo'l tarafimizda sanuzeli va oshxonasi joylashgan bo'lardi. Bularni hammasini olib tashlab, kattakon bitta hol qilib qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. Va bu yerda o'ng qo'l tarafimizda yana bitta spalniya joylashgan. Uyimizda ichidagi mebel texnikalari bilan qoladi hammasi. Uyimizda ichida ikkita konditsioneri bor va bu yerda balkonni ko'rib turibsizlar. Balkon qismida mana bu yoqda isitish tizimidan katyollari bor va bu yoq tarafimizda podvali joylashtirilgan. Hovli qismini ko'rib turibsizlar. Bitta mashina bemalol ketadi. Bu yerda ko'rib turibsizlar, zaxira tarzida hovuzlari bor, 10 tonnalik hovuz bor ekan. Va bu yerda oshxonasi ko'rishlaringiz mumkin. Oshxonaning ichida hamma narsalari qoladi. Sanuzeli ko'rishlaringiz mumkin va yuvinish xonalari. Manzili Batoshga joylashgan bo'lib, narxiga keladigan bo'lsa, narxi $55,000. Batafsil ma'lumot olish uchun pastda egalarining nomerini qoldiramiz. Telefon qilib barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin.